Nima bo'ldi senga? Ko'rmaysanmi, onam bilan janjal qilib qoldim. Tinchlikmi? U desam bu deydi, bu desam u deydi. Qisqasi, sevganim onamga yoqmayapti. Hammalaring Nigorani yomon ko'rasizlar, lekin har qanday vaziyatda u meni tushuna oladi. Onamdan ham ko'proq. Har qanday vaziyatda, har qanday vaziyatda. Soat ham tungi 1:30 bo'pti. Sevganingga qo'ng'iroq qilchi. Nimaga? Qo'ng'iroq qil, qo'ng'iroq qil. Abonent band. Iltimos, keyinroq qo'ng'iroq qiling. Abonent band. Iltimos, keyinroq qo'ng'iroq qiling. Абонент занят. Пожалуйста, перезвоните позже. Endi oyingga qo'ng'iroq qil. Bolam, gohida bilib bilmay jahl ustida joningni og'ritganim, shirin kulgularingni yig'i ovoziga almashtirganim uchun kechir.